Hurmatli obunachilar, yana 2022 yilda ishlab chiqarilgan mashinamizni sizlarga savdolashib, eldindan 2 million so'm bilan qo'yib beramiz. 2 million so'm pul kelasizlar, notarius, ГАИ xarajatlari hamma narsasi ichida bo'ladi. 22 yilda ishlab chiqarilgan Damas mashinamiz, состояние si zo'r, yana ko'ringlar. 59 ming kilometr yurib turibdi, yana 59 ming kilometr yurib turibdi. Чехол lari bor, liniumlari bor, полик lari bor, центр замок lar qo'yilgan yana mashinamizda. Центр замок lar qo'yilib turibdi. 13 diska balonlar qo'yilgan. Краска lar toza. Mashinamiz oylik to'lovi 5 yil 3 million so'mdan chiqadi. 3 million so'mdan. 5 yil. Faqatgina 2 million pul kelasizlar, bo'ldi. Boshqa hamma xarajatlarni o'zlarimiz qilib beramiz mashinamiz. Qo'shko'pir Baraka Avtoda turibdi. Bemalol kelaverasizlar, hammangizni Baraka Avtoda kutamiz. Shunday mashinalarni qo'yishga harakat etamiz. Bir dona like bilan подписка bosib qo'yinglar. Hamma uchun yaxshi bo'ladi shunda, xudo xolasa.